Tatar qarindoshlarımızdan an'anaviy tamaqı bo'lgan kotletni oilalik baqimliq tutqanlar. Ta'mi nihoyat esil bo'lgan bo'lib, chuqur bir qilib baqishimiz g'arziydi. Qilish usulimi nihoyat oddiy, bir qatim ko'rsangiz o'rganasiz, hamda o'rganish boshlaylik keladi. Ketadigan materiallardan yangi bilan savizni suratdagidek yalpoq qilib to'g'raymiz. Ko'k qizil lazım bo'lsa qalamchi qilib to'g'rab olgandan keyin hamda qiymasini tayyor qilamiz. Kalgo'sha yoki qo'y go'shti mana shunday ushshoq to'g'rab olib, oldin suvchilab tayyor qilib olgan nonni ustiga to'kamiz. Orqadan az miqdorda tuz, yarim qo'shiq zira, qarmoch va bir tal tuxumni chiqib, keyindan bir qo'shiq kraxmal berib, yengil birlashtirib yetib, ushshoq qilib to'g'rab olgan piyozni tashlab, davomli 1 minut atrofida to'liq aralashtirib yeyishtirib olgandan keyin suratdagidek ish qo'limizning olqinda yengil shakl keltirilib qo'rishni boshlaymiz. Qozonga al nurining nihoyat xushpurak va sap bo'lgan tunji siqim 1-darajalik qishmaydan ko'proq qo'yib olib, may qizdigan avval sabzi va yong'ini solib, rangini normal holatda sarg'aytib suzib olamiz. Orliqni ko'rib misha kelsa, ruh tuqqanlar qo'llash yusidan yurakdan birini bagash ko'rsangiz rahmat. Orqadan kotletni solib, buning oldiga keyinda normal holatda sarg'aytib suzib olgandan keyin qozonga oz miqdorda may qo'yib, zanjivil, so'ng piyozni solib, bir nechini qo'rib, mizlik puroq chiqqandan keyin sho'xla va bir qo'shq lazjan solib, uzoq qo'rib, sho'xla to'liq eriganda ustiga muvofiq miqdorda suv quyib, ustiga oz miqdorda tuz solayotgandan keyin sabzi, yangi va kotletni suratdagidek mana bu holatda nihoyat chiroyli qilib tuzib olgandan keyin oldin to'g'rab tayyor qilib olgan ko'k qizil laza va samsoqlarni ustiga chechib yetib, tuvoqni yepib, o'tning besmini normal holatda tangshab, taxminan 10 minut atrofida dimlab saqla. Bizning mana shunday nihoyat o'xshagan kotletimiz tayyor bo'ladi. Qilishning mana shunchalik oddiyligiga ta'mi nihoyat esil bo'ldi-ku, ruh tuqqanlar. Amsa oxirida ajrimga haqsiz yurakdan birini besib, piyonlar rayoniga gullarni ko'plab yo'llab qo'ysanglar, qo'llaringizga rahmat.